Assalomu alaykum, qadrli qizlarjonlar, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan, agar esingizda bo'lsa, yozgi ko'ylakchilik uchun kaketkacha to'qigan edik. Anchadan beri shuni etak qismini ulashni ko'rsatib bermoqchi edim. Vaqti bugunga ekan. Bugun demak sizlar bilan shu to'qigan kaketkachamizga moslab materialdan etak ulaymiz. Men buni ichiga astaram qilganman, xib materialdan. Demak, shu kaketkamizga bugun materialdan etak ulashni o'rganamiz. Avval kaketkamizni, demak, pastki qismini o'lchab olamiz. Demak, kaketkamizni pasti 29 sm, demak, umumiy 58 sm bo'ladi. Shunga moslab, bundan sal kengroq qilib material olamiz. Mana, men etakchani oldindan tayyorlab olganman. Demak, chetlarini bostirib, yonlarini tikib olganman. Hozir o'lchab ko'ramiz. Demak, etagimizni kengligi 45 sm, ya'ni buni zborka qilib yig'amiz. Uzunligi, demak, etagimizning umumiy uzunligi 35 sm ekan mana. Shu ko'rinishda etak tayyorlab olamiz va tepasiga chok berib zborka qilib yig'ib olamiz. Xohlasangiz, orqasiga oldiga 4-4dan skladka qilsangiz ham bo'ladi. Skladkada ham chiroyli chiqadi, lekin men zborka berib olmoqchiman. Demak, ishimizni davom ettiramiz. Mana, demak, etagimizni tepasiga chok berib, demak, mashinada chok berib, zborka qilib terib oldim. Kaketimizni pastki qismiga moslab, ana endi qo'lda birinchi tikib olsangiz osonroq bo'ladi. Mashinada kaketimizga etagimizni ulab qo'yamiz. Mana, demak, etagimizni terib oldik, pastki etagini qo'yib, ustidan demak, kaketimizni qo'yib, shu ko'rinishda etagimizga kaketkamizni ulab olamiz. Mana, demak, to'qigan kaketkamizga materialdan qilgan etagimizni mashina choki yordamida ulab oldik. Ana endi, demak, ko'ynikchamiz yana ham chiroyli chiqishi uchun oldini bantik bilan bezatib olamiz. Men uje bantik tikib oldim asosini. Hozir razmerini o'lchab etaman. Demak, bantikchamizni kengligi 14 sm, bo'yiga 10 sm. O'rtasidan o'tkazishga tikib olganim. Demak, 3 sm, 3,5, 3 sm ekan. Hozir bantikchamizni yig'ib halqachani ichidan o'tkazib olamiz. Mana, bantikchamiz tayyor bo'ldi. Demak, buni ko'ynakchamizni oldini o'rta qismiga, xohlasangiz orqasiga qo'yishingiz ham mumkin, lekin menga oldiga qo'ygan ko'proq yoqdi. Demak, azgina kaketkasiga chiqib turadi, qolgani pastda turadi. Demak, ninip yordamida bantikchamizni ko'ynagimizga o'rnatib olamiz. Mana, qizlarjonlar, shu bilan shirintoy qizaloqlarimiz uchun atalgan ko'ylakchamiz tayyor bo'ldi. Buni bemalol o'zingizlar qizlaringiz uchun to'qib, tikib berishingiz mumkin. Albatta, demak, ko'ynakchamiz yoqqan bo'lsa, fikrlaringizni kommentariyalarda kutib qolaman. Yana nimalar haqida video qilishim xohlaysizlar, albatta bu haqida ham yozib o'tinglar. Yoqqan bo'lsa, like bosishi, kommentariya qoldirishi esdan chiqarmanglar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat hammangizga.